Assalomu alaykum aka, tuzukmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Charchamang, joningiz sog'mi, omonmisiz? Qanaqa ta'ziya bo'ldi? Kimni ta'ziyasi bo'ldi? Kim o'tdi endi bu dunyodan endi? Bilmasam endi, eshitganim yo'qda. Seniki emasmi aka Navoiydagi? Aytib qo'ygin aka, kech qolib ketmay, bilib qo'yay aka. O'ng tomon meniki aka, o'g'illarni vasiyat qilib qo'ygan. Akang keladi, o'ng tomon meniki degan deb vasiyat qilib qo'y aka. Opam yaxshimi? Nevaralar nechta bo'ldi nevara? Hech javob ham bermadim aka. Bola bog'cha bo'lib, ba'ziga zo'r, lekin baribir yaxshi. Lekin men ham kichkina bolalar yaxshi ko'raman, nevaralar. Nevaram yo'q-u, xudo xohlasa bo'lardi. Yaxshi ko'raman lekin kichkina bolalarni. Aka, sog' bo'l, dumaloq video qo'y aka.